Yoshlar o'rtasida huquqbuzarlik va jinoyatchiliklarning oldini olish masalasi bugungi kunda yoshlarga oid davlat siyosatining dolzarb yo'nalishlaridan biridir. Shu bois huquqni muhofaza qiluvchi organlar, vazirlik va idoralar, nodavlat notijorat tashkilotlari bilan birga jamoatchilik vakillari tomonidan yoshlarning siyosiy faolligini oshirish, huquqiy ongi va madaniyatini rivojlantirish, yoshlar o'rtasida jinoyatchilikning oldini olish borasida ham keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Tumanimizda ham jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish borasida qator amaliy ishlar qilinmoqda. Tuman hokimligining majlislar zalida yoshlar o'rtasida huquqbuzarlik va jinoyatchiliklarning oldini olish masalalariga bag'ishlab o'tkazilgan yig'ilishni tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshev olib bordi. Unda Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari polkovnik O'rozboy Qurbonboyev va Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv boshqarmasi o'ta muhim ishlar bo'yicha tezkor vakili polkovnik Qahramon Kamolov ishtirok etdilar. Shuningdek, hokim o'rinbosari bo'limlar, Yoshlar ittifoqi tuman kengashi mas'ullari, fuqarolar yig'inlari raislari ham qatnashdilar. Tuman hokimi 1-sektor rahbari Sultonboy Yo'ldoshev o'z so'zida aholi o'rtasida giyohvandlik, odam savdosi, diniy ekstremizm kabi jinoyatlarning oldini olish yuzasidan joylarda tushuntirish, targ'ibot tashviqot ishlarini muntazam olib borish, bunday salbiy holatlar sodir qilinmasligi uchun hududlarda jamoat tartibini saqlash, osoyishtalikni ta'minlash, odob-axloq qoidalariga rioya qilish va mahallalarda tartib intizomni o'rnatishni kuchaytirish muhim ahamiyat kasb etishini ta'kidladi. Shuningdek, yoshlarning taqdiriga befarq qaramasdan ma'naviy, ma'rifiy, axloqiy tarbiyasiga alohida e'tibor berish lozimligini, shu sababli har bir ota-ona farzandining kelajagiga, kelgusida vatan ravnaqiga hissa qo'shadigan komil inson qilib tarbiyalashga o'zini mas'ul deb bilish kerakligini ham aytib o'tdi. Shundan so'ng Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari O'rozboy Qurbonboyev so'zga chiqib, har bir hududda sodir etilgan ma'muriy va jinoiy holatlar aholi o'rtasida muhokama qilinishi, jinoyat sodir etilish sabablari o'rganilishi kerakligi va jinoyat sodir etishga imkon bergan shart-sharoitlarni bartaraf etish choralari ko'rilishi lozimligi haqida so'z yuritdi. Qolaversa, mast holatda avtotransport vositasini boshqarish va boshqa qo'pol qoidabuzarliklar mahalla hamda mehnat jamoalarida muhokama etilishi muhimligini, oiladagi notinchlik, kelishmovchilik tufayli sodir etilgan og'ir va o'ta og'ir jinoyatlar chuqur tahlil qilinishi kerakligini alohida e'tirof etdi. Bu turdagi jinoyatlarning oldini olish uchun hokimlik, davlat organlari va jamoatchilik tashkilotlari bilan birgalikda ish olib borish, har bir notinch oilani o'rganib chiqish hamda ulardagi nizolar, kelishmovchiliklarni bartaraf etish choralarini ko'rish yuzasidan taklif va tavsiyalar berdi. Yig'ilishda tuman hokim o'rinbosarlari Alisher Yo'ldoshev hamda Maryam Ahmedovalar so'zga chiqib, yosh oilalar va uyushmagan yoshlar, xotin-qizlar o'rtasida huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirilganligi, huquqbuzarlik va jinoyatchilikning oldini olish bo'yicha mahallalarda har payshanba kuni keng targ'ibot tashviqotchilari olib borilayotganligi haqida ma'lumot berib o'tdilar. Yig'ilishda ishtirok etgan boshqa mas'ullar ham bu borada o'z fikr-mulohazalarini bildirdilar.